Lamin Yamal oyiga 1 million dollar daromad topadi va mana u bu millionlarni qanday sarflaydi. Barselona yulduzi haftasiga 3 marta sartarosh xizmatlariga har safar 50 ming dollardan sarflaydi. Uning tishidagi briketlar brilliantlar bilan bezatilgan. Shuningdek, u hashamatli avtomobillarning ulkan kolleksiyasiga ega. Atigi 17 yoshda bo'lishiga qaramay, u Lamborghini, Bugatti, Mercedes va Hummer kabi 20 ga yaqin mashinaga ega. Bu avtomobillar to'plami unga taxminan 4 million dollarga tushgan. Bundan tashqari, Lamin Yamalning 10 million dollarlik hashamatli villasi Barselonada joylashgan bo'lib, unda mislsiz sharoitlar yaratilgan. O'ziga 15 million dollarlik shaxsiy samolyot ham sotib olgan. Bu osmonda uchuvchi gavhar bo'lib, unda ajoyib divan va ko'p funksiyali stol bilan jihozlangan mehmonxona zonasi ham mavjud. Sizningcha, Lamin Yamal kelajakda oltin to'pni qo'lga kirita oladimi? Siz 17 yoshda nimalar qilgansiz va nimalarga ega bo'lgansiz? Izohlarda yozib qoldiring. Like bosing va ko'proq qiziqarli kontentlar uchun obuna bo'ling. We haven't talked in a while, so I'm looking for an